Arkangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor Rus kanalidan men Islom Sardor. Kimda kimga mana ko'chacha Qirg'izistonni bu qochalardan kerak bo'ladigan bo'lsa, bugun 2-noyabr, sanani juda ham ko'pchilik so'radi. Ishonchli joydan Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanini Saroy qishlog'idamiz. Abdug'oppor doim mol bozorlarda aytib o'tardim, nomerlarni qo'yib o'tib ketardim. Ishonchli ukamizdan yetkizib berish. Xo'p, misol uchun vodiy bo'yicha Toshkentda chicha uzoqlik qiladi, to'g'rimi? Toshkentda kelsang, mashina gaplashib beradi. Endi ko'proq olsang, bitta mashinani 2 kishimi, misol uchun o'zingizmi, olib ketsangiz ham bo'ladi. Mobodo endi aligi bo'ladigan bo'lsa, kelib ko'rib, tanlab turib olib ketsangiz ham bo'ladi. Mashina gaplashib beradi. Har qalay mashina bor, Toshkent boshqa joyiga ham. Qaydan bo'lishidan qat'iy nazar, kelishlaring mumkin, yoki mana qo'ng'iroq qilib, Telegram yoki boshqa orqali olishlaring mumkin bo'ladi. Tanlab ko'rib, Imo ham bor albatta. Imo ham yoqib qo'yasiz. Imo Telegrami bor, WhatsAppda ham aytdim, tayyorlab qo'ydim. Agar kerak bo'lsa WhatsApp ham mana ishlatib qo'yadi. Ishonchli joydan o'zimizda ukaxon Abdug'oppor ekrandagi nomer, Abdug'oppor nomeri qo'ng'iroq qilaversa kimda kimga mana hozirgi bugungi holatda yangi kelibdi, yangi tushdi hozir bular 6 millionlik va 6,5 millionlik. 7,5, 8 millionlik hali boqmalar bo'ladi-ku. Agar unaqalar kerak bo'lsa, ularni ham topib beradi. Videolarimizni boshlaymiz. Narx-navolar bilan tanishasiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Like hech qachon unutmang. Kanalimizda mehmonlar, podpisatsiya knopkasini bosib qo'ying. Ketdik, biz bilan bo'ling. Mana bu qochalar sekin-sekin chiqishni boshlashdi. Hozir har birini ko'rib chiqasizlar. Birinchi ko'rib, bu bilan tanishib olib, keyin sekin narxlarini hozir mana obshiy aytib chiqamiz. Hozir birinchi partiya chiqib keldi mana. Keyingi partiyalar ham hozir mana chiqadi. Mana bu yerda xona adden lazerli bo'lganligi uchun har birini mana 10 ta 10 ta qilib ajratib qo'yilgan. Mana Qirg'izistonda shves buqachalaridan. Qirg'iziston buqachalaridan. Hozirgi mana 2-10 talik chiqib kelyapti. Ko'rib turganingizda hozir yana narigi partiyalar ham chiqadi. Ularni ham albatta ko'rsatib va narx-navolari hammasini tushuntirib o'tamiz sizlarga. Mana endi bulari sal kichikroqlari, kichkina, katta, barcha-barchasidan bor mana ko'rsatib o'tyapti sizlarga. Xo'p, mana bu yerda kattalari ham bor, faqat bu yerda ko'rsatib o'tib turganlarimiz asosiy yoshlari. Hop, misol uchun ko'pchilik aytadi, boqma dedi. Boqma navosi ham bor, faqat biz hozir yetib kelgan partiyasini bu yerda mana 30 ta mavjud. 30 tasini ko'rsatib o'tyapti. Suyagi buzuq, haqiqiy sutni emgan. Bular ko'proq mana talpa bo'lib bo'sh yurgan. Shuning uchun bularda asosan boylay turganda yo bo'yniga yoki nuqta bilan boylashlikni tavsiya etamiz. Endi asosan buzoqchoqlar bo'yniga boylanadi-yu. Lekin nuqta bilan boylasangiz, molga aralashaman degan qo'shil sheriklaringa. Mana shu ham chiroyli buzoq ekan. Xo'p, boya chiqib turganda ko'rdilaring, birinchi va ikkinchi parcha katta partiyaroq edi. Bundan jicha kattaroq. Bular taxminan 5-6 oylik, 5-6 to'r oylik har xillaridan bor. Shuning uchun o'rtacha 5-6 oylik deb aytib o'tamiz. Xo'p, kichkinalar eng oxirgi 3-chi partiya chiqqanlari 6 million so'm kami bor. Tushib beriladi, kelishtiriladi. Ha, mana buni kattalari bo'ladigan bo'lsa, mana o'zgarib turibdi, o'zi tana tuzilishidan ham farq qilib turibdi. Bular esa 6,5 million so'm kami bor aytilyapti, tushib beriladi. Xo'p, endi bularda ko'pchilik mana hozirlik qilyapti. Misol uchun bozorda ham gaplashdim, so'radim, bozorda qassoblardan boshqalardan. Xo'p, mana misol uchun boqilgandi. Shunday tirik vazniga ko'pchilik ko'rib turib 350 yoki 300 yoki 280 chiqadi deb aytib o'tishyapti. Bulardagi to'g'ri kelmay qolyapti. Sababi vest jichchagina 30-40 kilogacha ag'da-bag'da aylanib ketib qolyapti. Katta novoslarda farq qilyapti. Shuning uchun bularni zoti Qirg'iziston shves parodalari hisoblanadi. Yoshligidan sutni to'yib emganligi uchun anchagina yaxshi. Agar bo'sh qo'yib boqsangiz, bular yana ham yayrab maza qilib yuradi. Maslahat, mana shu zotdan ham boqsangiz, mana shves. Misolchimda ko'rsangiz bo'ladi, mana shves. Shves paroda faqat Qirg'izistonda parodalaridan o'sha haligi bir-biriga chatishib uyg'unlashgan. Mana shunaqa, xo'p, narxlari hozir bularda misol uchun 7 millionligi ham bor. Faqat hozir yo'qligi uchun sizlarga asosan 6 millionlik va 6,5 millionlik buqachalarni ko'rsatib o'tyapmiz. Hozir ichkarida ham bor. Ularni ham albatta sizlarga ko'rsatamiz. Uni ham ko'rib bir guvohi bo'lib, ekrandagi nomerga qo'ng'iroq qilaverasizlar.
ishonchli joydan kimda kim mana ko'p ko'rgan bo'lsa, ana shu ekranda nomer tanish tuyula turgan bo'lsa, tergachiga chiqqanimda, xo'p, Shahidonga chiqqanimda, ana shu joylarga o'zimizni bozorlarga chiqqanimda albatta buni novoslarini videoga olib, nomerlarini qo'yib o'tib ketaman. Nima uchunki bu Abdug'oppor o'zimizni ko'xon ishonchli, hech qanday bir aldov yo'q. Yi gapira turganda ham sochin yolg'on gapirmaydi. Mashina uchun men uni albatta uvojat qilaman va mana sizlarga ishonchli joydan taklif etyapman. Mana shunaqa, hozir ichkarida kattalardan ham ko'rsatamiz, bir ikkita o'sha ko'chatchilardan ham bor. Mana ular ham haqiqiy ozgina boqsangiz, haqiqiy dumbalarni solib chiroyli bo'lib ketadi. Rosa o'sar vaqti hozir bularda. Shuning uchun mana o'sadigan novoslardan olsangiz, bir yil etsangiz konkret novos bo'ladi. Joyi borlarga maslahat, mana yosh ko'chatchilarga qiziqadiganlar uchun maxsus bo'lyapti bu video. Endi ichkariga kiramiz, qani ketdik. Xo'p, hurmatli tomoshabinlar, mana sizlarga maxsus o'sha 8.5 lik variantidan, endi 9 liklari ham bor. Faqat bu yerda hozir 8.5 lik variant, hozirgilardan kattaroq, orqalari ham anchagina keng, mana ko'rib turganingizdek. Bularda 8.5 million kami bor aytilyapti, tushib beriladi. Xo'p, dastlabki xizmat hamma yog'ini kelishasiz, ko'rib, bemalol tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. O'sha Qirg'izistonning buqochalaridan mana 8.5 millionligi bu. Ha, boyagilar 6-6.5 millionligida. Endi holatiga qarab o'zgaraveradi. 9 millionligi ham bor, 10 millionliklari ham bor. Sochin 7.5, 8, har xil mana aytiladi, novoslarda. Ularda o'sha holatiga qarab turib kelishilaveradi. Ko'ryapsizmi, odam tortib ketaman deyapti. Maynaqa boqmoqchi bo'lganlarga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Yana bir marta ta'kidlab o'tib ketaman, ishonchli joydan hech qanaqa aldov yo'q. Xotirjam ishni qilaverasizlar, olib mana yaxshilik yo'lida xudo xolasa boqasizlar, ko'paytirasizlar, foyda qilsalang mana men xursand bo'laman. Shunaqa, qani agar foyda qila turgan bo'lsalang bitta duo qilib qo'yinglar.